bugungi kunda yashil olamni saqlash va ko'paytirish daraxt siyosati darajasiga davlat siyosati darajasiga ko'tarildi prezidentimiz tashabbusi bilan ilgari surilgan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida yiliga 200 million tub daraxt va buta ko'chatlarini ekish shu orqali yashil maydonlarni amaldagi 8% dan 30% ga oshirish ko'zda tutilgan qashqadaryo viloyatida ham loyiha doirasida iqlim sharoitiga mos daraxt ko'chatlari ekish ishlari uyushqoqlik bilan amalga oshirilmoqda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida qashqadaryo viloyatida ham keng ko'lamda ko'kalamzolashtirish ishlari amalga oshirilmoqda loyiha doirasi ayni vaqtgacha 3 million 746 ming tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi birgina kasbi tumanida 1 million 336 ming tup ko'chat ekish rejalashtirilgan shundan 561 ming tubdan ortig'i dolzarb 40 kunlik aksiyasi doirasida ekiladi ayni paytgacha 322 yuz yigirma ming besh tub daraxt nihoyalari ikki bo'lindi respublika ishchi guruhi tuman qashqadaryo fermerlar hududida bo'lib ko'chat ekish ishlari bilan tanishishdi bu yerda kasbi agropla mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan yetti gektar yer maydoniga tut daraxti ko'chatlari ekilmoqda ahamiyatli jihati ushbu plantatsiya o'n to'rt nafar kasanachiga 50 sotixdan bo'lib berilgan nihollarni parvarishlash sug'orish ishlarini o'zlari amalga oshirishadi shu kuni ishchi guruh vakillari qarshi tumandagi sho'rtan davlat o'rmon xo'jaligi faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar bu yerda 515 yuz o'n besh gektar maydonda o'ttiz xildagi igna bargli manzarali bo'tasimon mevali va dorivor ko'chatlar yetishtirilmoqda qirq gektar maydonda 31 xil turdan ko'chatlar yetishtiramiz sasna majvinlik shax tuyasi igna barglarda mevalardan olma anor behi o'rik bodom kabi ko'chatlar Yaproq yaproqbargi iqlim sharoitiga mos yasin shumtol qayrag'och kilyon safora kabi ko'chatlarimizga talab ko'payib ketdi biz shundan kelib chiqib o'sha yaproq yaproqbargli cho'l o'simliklaridan yetishtirishga urg'u beryapmiz ishchi guruh a'zolari o'rmon xo'jaligidagi ko'chatlarni ko'paytirish jarayoni bilan tanishib tajriba sifatida ekilgan noyob <laughs> shifobaxsh daraxt va gul ko'chatlarini yanada ko'paytirish bo'yicha o'z takliflarini bildirishdi